Assalamu alaykum. Bugünkü mavzuyumuz teknik dizimlerde zamanavi dasturlash texnologiyalari. Mavzunu boshlashdan avval asosiy tushunchalar haqida ma'lumot berib o'tmoqchiman. Dasturlash texnologiyasining asosiy tushunchalaridan bittasi bu algoritm tushunchasidir. Algoritm deganda aniq bir masalaning yechimini topish yoki o'sha ko'zlangan maqsadga erishish uchun bajarilishi kerak bo'lgan amallar ketma-ketligi tushuniladi. Bundan tashqari dastur tushunchasi mavjud bo'lib, dastur bu ixtiyoriy algoritmik til yordamida yozilgan hamda kompilyator yoki interpretator yordamida mashina tushunadigan tilga o'girilgan hamda mikroprotsessor bajarishi nazarda tutilgan demak instruksiyalar, buyruqlar ketma-ketligi hisoblanadi. Dasturlashning o'zi esa kompyuter va boshqa mikroprotsessorli elektron mashinalar uchun dastur tuzish, ularni sinash hamda o'zgartirish jarayoni hisoblanib, dasturlash odatda qandaydir dasturlash tillari yordamida amalga oshiriladi. Hozirgi kunda eng keng tarqalgan dasturlash tillaridan biri bu C yoki C++ tili bo'lib, undan tashqari mana ekranda ko'rib turganingizda Java, Python, JavaScript, Rust, undan tashqari yana C#, PHP va hokazo juda ham ko'plab dasturlash tillari mavjud. Har qanday dasturlash tilidan foydalanib kod yozayotgan vaqtda dasturchiga maxsus integrallashgan muhit nomli dasturiy ta'minot zarur bo'ladi. Integrallashgan muhitlarga qo'yilgan bir necha talablar mavjud bo'lib, birinchi o'rinda integrallashgan muhit o'sha dasturning kodini kiritishga mo'ljallangan bir qandaydir matn muharriga ega bo'lishi lozim. Undan tashqari kiritilayotgan kodlarni o'sha qandaydir vaqt oralig'ida vaqti bilan o'zi avtomatik tarzda saqlab turish kerak bo'ladi. Yana bir qo'yiladigan talablardan bittasi yozilgan kodni demak real vaqtni o'zida interpretatsiya yoki kompilyatsiya qilgan holatda tayyor mahsulotni ishga tushirish imkoniga ega bo'lishi kerak. Sintaktik xatolarni tekshirish imkoniga ega bo'lishi kerak yoki foydalanuvchi dasturchi kod yozayotgan vaqtda mavjud buyruqlar, funksiyalar yoki klasslar haqidagi ma'lumotlarni, ularning ro'yxatini chiqarish imkoniga ega bo'lishi kerak. Ko'plab integrallashgan muhitlarda yana shundan talab qo'yiladiki, foydalanuvchi muhiti, ya'ni user interfeysini yaratishda kerak bo'ladigan komponentlar oldindan yozilgan, ular demak dastur tuzish jarayonida qandaydir qulayliklarni, yengilliklarni yaratib berish kerak bo'ladi. Bunaqangi shartlar juda ham ko'p, ana shu shartlarni qay darajada amal qilinganligiga qarab turib, demak integrallashgan muhitlar hozirgi kunda u yoki bu darajada dasturchilar tomonidan foydalanib kelinmoqda. Bunday muhitlar qatoriga aytaylik Borland kompaniyasi tomonidan o'sha bir vaqtlar yaratilib, hozirgi kunda Embarcadero kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilayotgan, demak, C++ Builder dasturi yoki Microsoft kompaniyasi tomonidan ishlab chiqarilgan Visual Studio dasturi, biz darslar davomida qo'llaydigan, demak, C++ dasturiy ta'minoti va hokazo mana shunga o'xshagan, demak, juda ham ko'plab dasturiy muhitlar mavjud. Demak, dasturlash tillari inson o'sha o'zining buyruqlarini, demak, inson tiliga naqadar yaqinligiga qarab asosan 3ta turga bo'linadi. Birinchi turi bu, demak, quyi darajadagi dasturlash tillari, ikkinchisi esa o'rta darajadagi hamda uchinchisi yuqori darajadagi dasturlash tillari. Quyi darajadagi dasturlash tillariga misol tariqasida, demak, bevosita o'sha kompyuterni qurilmalarga yoziladigan, ya'ni deyarli 0,1 ga yaqin bo'lgan kodlardan iborat dasturlash tillarini misol keltirish mumkin. Mana ekranda ko'rib turibdiki, mana shu o'tgan asrning 40-50 yillarida yaratilgan hamda o'sha paytda qo'llangan kompyuterlarda aynan shu quyi darajadagi dasturlash tillaridan foydalanilgan. Misol tariqasida mana quyi darajadagi dasturlash tilida yozilgan kod sifatida misol tariqasida demak 5-6 qator
dan iborat bo'lgan kodni taqdim etyapman. Demak, 01 ko'rinib turibdiki, 01 022 aytaylik R radiusining qiymatini jamlagichga yuborish buyrug'i. Ko'rib turibmizki, juda ham bu tushunish qiyin. Buni ustiga har bitta kodni, har bitta buyruqni kerak bo'lsa yodlash kerak bo'ladi. Har bitta ko'rsatmani, demak, eslab qolishga to'g'ri keladi. Yomon tomoni juda ham tushunishga noqulay. Keyinchalik o'sha inson yaqiniga, inson tiliga bir yaqin bo'lgan tillarni yaratish ustida ishlar olib borilgan hamda AutoCode BSM, AutoCode Madlen, undan tashqari BSM Minsk yoki Minsk 32 IBM kompyuterlariga mo'ljallangan boshqa bir turdagi dasturlash tillari yaratilgan. Bu dasturlash tillarida kiritiladigan buyruqlar nisbatan inson tiliga yaqin bo'lgan so'zlardan, ko'rsatmalardan iborat. Misol uchun st5, bsum deb yozilyapti bu yerda. Ya'ni st so'zi ko'rsatmasi store, ya'ni joylashtirish, xotira degan so'zdan olingan. Ya'ni demak, bu abreviaturani yechish orqali o'sha qaysi so'z, qaysi buyruq ekanligini tushunib olish nisbatan ancha oson bo'ladi. O'rta darajadagi dasturlash tillari yana minimikodlar ham deb ataladi. Undan tashqari assembler tillar oilasi yoki assemblerlar ham deb atalishi mumkin bo'ladi. Hozirgi kunda, demak, o'z-o'zidan yuqori darajadagi dasturlash tillaridan foydalanilmoqda. Hali aytganimizdek, juda ham keng tarqalgan dasturlash tillaridan bu Pascal, Java, C, C++, C#, Delphi, Visual Basic va boshqa tillarni kiritish mumkin. Quyidagi mana bu, demak, grafikda o'sha hozirgi kunda mana shu keng tarqalgan zamonaviy dasturlash tillaridan foydalanish grafik, ya'ni eng ko'p foydalanilayotgan tillarda, demak, grafik, qamrab olish grafiki. Demak, ko'rib turibmizki, Java tili hozirgi kunda eng keng tarqalgan tillardan biri hisoblanadi. Undan keyin aytaylik C tili, Python tili rivojlanib bormoqda kundan kunga. Shu yerda bir narsaga e'tibor berishimiz kerak bo'ladiki, SQL, mana bu SQL tili, demak, e'tibor beradigan bo'lsak, to'g'ri chiziqli ravishda ketyapti. Bu tushib ham ketmagan, yuqorilab ham ketmagan, sababi SQL tili dasturlash tili emas, ma'lumotlar omboridagi ma'lumotlarni qayta ishlashga mo'ljallangan, demak, zapros, so'rovlar tili hisoblanadi. Bu til deyarli hozirgi kunda o'sha yagona bir keng omma tomonidan qo'llanayotgan tillardan biri hisoblanadi. Deyarli uning o'rnini, demak, uning vazifasini, uning imkoniyatlarini bajara oladigan, o'rnini bosa oladigan boshqa til mavjud emas. To'g'ri, alternativ tillar mavjud, lekin bu darajada mukammal, bu darajada, demak, tez ishlaydigan boshqa til mavjud emas. Demak, quyidagi jadvaldan ko'rishimiz mumkinki, dasturlash tillari juda ham ko'p, undan tashqari bu yerda 10 dan bir ham kiritilmagan, hattoki 1000 dan bir ham kiritilmagan desa bo'ladi. Hamda ularni yaratilgan o'sha rivojlanish tarixi juda ham ko'p vaqtni bosib o'tgan. Demak, birinchi o'sha to'laqonli dasturlash tili sifatida 1946-yilda PlanCalcul nomli dasturlash tili, demak, maydonga chiqqan. Bu yerda 1980-yilgacha bo'lgan ma'lumot berilgan xolos, chunki 1980 o'sha 1990-yillardan keyingi dasturlash tillari haddan tashqari ko'p, minglab dasturlash tillari mavjud. Ularni bitta slayd yoki bitta jadvalda ko'rsatib berish imkonsiz holat. Hozirgi kunda, demak, bugungacha yaratilgan dasturlash tillarining ichida eng keng qo'llanilayotgan tillardan bittasi bu C++ yoki Delphi dasturlash tillari hisoblanadi. Pascal tili o'ziga xos, demak, keng tarqalgan tillardan biri hisoblanib, bu til 1969-yilda, mana bu ekranda rasmini ko'rib turganingiz, Niklaus Wirth ismli shaxs tomonidan, demak, talabalariga o'sha murakkab misollarni ishlashda yordam beradigan bir vosita sifatida yaratilgan. Keyinchalik bu til
haddan tashqari demak rivojlanib ketishi hisob natijasida nafaqat talabalar tomonidan balki professional dasturchilar tomonidan ham keng qo'llana boshlangan. 1981 yili Pascal tilini demak xalqaro standartda taklif etiladi hamda IBM PC rusumli kompyuterlar uchun Pascal tilining Borland firmasi tomonidan yaratilgan, demak Turbo Pascal 7.0 integrallashgan muhitda ishlab chiqaradi. Hozirgi kungacha demak o'rta maktablarda mana shu muhitdan foydalanib kelinmoqda. Demak bu til ko'proq professional darajadagi dasturlash tili sifatida emas, o'sha o'rganuvchilar uchun o'sha tushunishga juda ham qulay, sodda tillardan biri sifatida foydalanilmoqda. C hamda C++ dasturlash tillari o'zaro juda ham bir bog'liq bo'lgan tillardan biri hisoblanadi. C++ tili demak C tiliga asoslangan, sintaktik jihatdan C tiliga asoslangan til hisoblanadi. Bu tilning muallifi demak Björn Strasser hisoblanadi. Björn Strasser 1980 yillarda ana shu C tili asosida o'zining yangi tilini ishlab chiqadi hamda C tiliga qo'shimcha ravishda juda ham ko'plab imkoniyatlarni mana shu C++ tilida mujassamlashtiradi. Mana shu eng boshqa tillardan o'zini qiladigan jihatlardan biri bu til obyektga yo'naltirilgan dasturlash tili hisoblanadi. C++ tili funksiya hamda obyektlarga juda ham boy bo'lgan bir kutubxonalardan iborat bo'lganligi uchun tilni o'rganish shartli ravishda ikki qismga ajratiladi. Ya'ni birinchi qismda C++ tilining sintaksisi hamda uning kalit so'zlaridan foydalanish, undan foydalanish texnologiyasini o'rganish bo'ladigan bo'lsa, ikkinchi bosqichda C++ tilining bibliotekalarini o'rganish bosqichi hisoblanadi. Sababi, demak, Delphi'da minglab yoki Pascal'da minglab biblioteka mavjud bo'ladigan bo'lsa, C++ tili uchun mo'ljallangan bibliotekalar millionlar bilan o'lchanadi. Endi shu o'rinda qiziqarli tarixiy ma'lumotlarni sizga keltirib o'tmoqchiman. Demak, o'zi dasturlash tillari yordamida yozilgan kodlarni paydo bo'lganiga juda ham ko'p bo'lgani yo'q, lekin perfokartaga yozilgan birinchi dastur 1936 yilda shu Konrad Zuse tomonidan amalga oshirilgan. Bu olim nemis olimi o'zi yaratgan Z1 hamda Z2 hisoblash mashinalari uchun o'sha buyruqlarni perfokartaga kiritib, ana shu perfokartani keyinchalik mashinaning maxsus o'qish qurilmasi orqali ma'lumotni uning xotirasiga kiritib, berilgan buyruqlarni bajarilishini bir amalga oshira olgan. Buni hisoblash mashinasi demak to'rtta asosiy matematik amallar hamda kvadrat ildiz chiqarish amalini bajarish imkoniyatiga ega bo'lgan. Umuman olganda, mana bu slaydda ko'rinib turgan sanaga qaraydigan bo'lsak, birinchi dastur demak o'sha dastlabki kompyuterlarni paydo bo'lishidan deyarli 100 yil oldin paydo bo'lgan, ya'ni dunyodagi birinchi eng kompyuter dasturi 1842-43 yillarda Ada Lovelace ismli ayol shaxs tomonidan o'sha Charles Babbage yaratgan analitik mashina uchun yozilgan. Bu dasturiy ta'minot o'sha matematika fanidagi o'sha Bernoulli sonlarni hisoblashga mo'ljallangan dasturiy ta'minot edi. Faqat u dasturiy ta'minotni yoki u mashinani hozirgi zamonaviy tillar va mashinalardan farqi shu ediki, u paytda demak elektron mashinalar bo'lmaganligi uchun dasturiy ta'minotning ishlashi demak mexanik ravishda qo'lda ishga tushirilgan. Yana ham tarixiyroq yana ham qadimroq ma'lumotlar mavjud bo'lib, qadimiyroq ma'lumotlar mavjud bo'lib, dasturlash tillari garchi o'sha Ikkinchi jahon urushidan keyin o'sha iqtisodiy talablar natijasida bir o'sha ehtiyoj natijasida juda ham keng rivojlanib ketgan bo'lsa-da, aslida
algoritm tuzish jarayoni yoki qandaydir jarayonlarni uchun dastur yaratish jarayoni juda ham qadimiy hisoblanadi. Misol uchun arxeologik qazishmalar natijasida bundan 3800 yil oldin, ya'ni eramizdan avvalgi 1800-yillarga tegishli bo'lgan bir sopol taxtachalarni topib olingan mana shu qazishmalar natijasida. Bu sopol taxtachalarda o'sha Bobilda yaratilgan hamda foiz bilan bog'liq bo'lgan shu murakkab amallarni bajarish algoritmi keltirilgan taxtacha bo'lgan bu. Unda misol uchun aniq bir masala ishlangan bo'lib, misol uchun agar bug'doy yiliga 20% bug'doyni hosili 20 yiliga 20% oshib boradigan bo'lsa, uni miqdori 2 marta o'sishi uchun necha yil yoki necha oy kerakligini hisoblab beradigan maxsus algoritm hisoblangan. Ekranda ko'rinib turgan rasm esa bu ilzosda 2 sonining qiymatini hisoblashga imkon beruvchi maxsus algoritm hisoblanadi. Ikkov ma'lumot bir-biriga aloqasi yo'q, lekin ikkovi ham o'sha Bobilda o'sha davrlarda yaratilgan algoritmlar hisoblanadi. 19-asrda esa fransuz kashfiyotchilaridan biri Joseph Marie Jacquard tomonidan, ya'ni aniqroq aytadigan bo'lsak 1804-yilda yupqa mato ishlab chiqarish jarayonida to'quv dastgohlari uchun perfokartani eslatadigan bir tasma ishlatilgan hamda mana shu ishlatilgan tasma keyinchalik perfokartalarning paydo bo'lishiga asos solgan. 1936-yilda ingliz olimi Charles Babbage tomonidan o'sha hozirgi kompyuterlarni bir bevosita ajdodi hisoblangan analitik mashina ishlab chiqilgan hamda uning yaratgan mashinasi o'sha nazariy jihatdan olg'a surilgan barcha masalalarni hal etishga xizmat qiladi. Bu mashinani asosiy xususiyatlaridan biri shu ediki, ungacha yaratilgan mashinalardan asosiy farqi shu ediki, Charles Babbage tomonidan yaratilgan mashina eslab qolish xususiyatiga ega bo'lgan. Hali demak, oldingi taqdimotda aytganimiz Joseph Marie Jacquard tomonidan yaratilgan qurilma mana ekraningizda ko'rinib turibdi. Mana shu qurilma, mana shu to'quv dastgohi uchun perfokartani eslatuvchi demak tasmalarga gul yoki naqshlar tushirilgan hamda ana shu tushirilgan naqshlarni qurilma avtomatik tarzda o'zi matoga bosib chiqarish imkoniga ega bo'lgan. Mana endi demak o'sha hali aytganimiz perfokartaning o'sha o'z zamonida o'z vaqtida qo'llangan perfokartalardan birining ko'rinishi. Ko'rib turganingiz demak teshiklar hozirgi kundagi biz aytayotgan bir sonini vazifasini bajaradigan bo'lsa, demak teshik o'rnidagi butun maydonlar bu nolga to'g'ri keladi. Xuddi mana shu narsa demak darsi boshida aytilgani quyi darajadagi dasturlash tillari yoki quyi darajadagi dasturlash texnologiyasiga misol bo'la oladi. Navbatdagi demak slaydda o'sha Minsk 22 kompyuter uchun yozilgan yoziladigan kodlarni yaratuvchi bir dasturchini o'zi uchun yaratib olgan, o'zi uchun bir qandaydir qo'llanma sifatida tayyorlab olgan bir shpargalka deymizmi, izohlari ko'rsatilgan. Demak ko'rib turibmizki, hech qanday teshik mavjud bo'lmaydigan bo'lsa, demak 0 o'ng tomondan birinchi maydon, birinchi palasada demak teshik bo'ladigan bo'lsa 1, undan keyingi palasa 2 va hokazo. Mana shu tarzda juda ham qiyin bo'lsa-da o'zlariga bir izohlarni yozib olgan holatda dasturiy ta'minot tuzishga harakat qilishgan. Yonidagi rasmda esa bevosita tuzilgan dasturni o'sha perfokartaga kiritib, kompyuterni xotirasiga demak o'qish uchun taqdim etilayotgan jarayon ko'rsatilgan.
Şunu bilen demek bugünkü sizge bir mahcup olgen malumatların uzun nihayası getdi. İtibarların için rahmat.